Hürmetli televizyon kögücüler, hazır körvatkanlar Şinjan Televizyon Stansı'da Huyu Medeniyet Takıt şirketi bilen Şinjan Elbidar Medeniyet Medya Çeklik şirketi birleşip İmran Halkara Sol Çeklik şirketinin kolluğunda yolu koygan notuk sözleş karakterdeki programma ula şundak deydi. Yani bu programımızda her saha, her kesipte utuk kazangan şahslarını teklif kılıp ulanınki hayat keçirmişleri turmuş təsiratları bilen ortaklaşımız. Bu arkalık cemiyetke yeniçi ilham ve ümit ata qilamiz. Adalet Qasım 1946 yılı Ulji şəhərdə doğulğan. 1977 yılı Şanghay 2. Tibbi Universitetining Eğiz boşluqi meditsina fakultetini bitirib, sabiq Şinjan Tibbi instituti qarmaqidagi birinchi doktorxonaga taqsim qilingan. Adalet Qasım 1987 yılı sabiq Sovet İttifaqı O'sma kasalliklar tadqiqot markazidagi doktor aspirantlik o'qishini tamomlab, jafoliq o'g'inish va ajr badiliga doktorlik unvoniga erishib, ayni chaqda avtonom rayonimizdagi barmoq bilan sanavog'idek doktorlarning biri sanalgan. Shundaqla Şinjan Eğiz boşluqi sohasining taraqqiyotiga va Şinjan Tibbiy universiteti Eğiz boşluqi fakultetining qurilishiga qo'shgan tuhfasi nihoyat zo'r. Adalet Qasım Şinjan Tibbiy Universiteti qarmaqidagi birinchi doktorxona Eğiz boşluqi bo'limida bir tarafdan kasal ko'rgash, bir tarafdan o'quvchilarga dars o'tib, magistr aspiranti, doktor aspirant tarbiyaladi. Bu jarayonda mamlakat ichi va sirtida 40 parchadan ortiq ilmiy maqola e'lon qildi. Adalet Qasım ilgari keyin bo'lib, Şinjan Tibbiy Universiteti qarmaqidagi birinchi doktorxona Eğiz boşluqi kasalliklari bo'limining mudiri, Eğiz boşluqi engak jog' tashqi bo'lim mudiri, Şinjan Tibbiy Universiteti Eğiz boşluqi meditsina fakultetining doimiy muavin mudiri, Şinjan Tibbiy Universiteti qarmaqidagi birinchi doktorxona muavin boshliqi qatorliq vazifalarni o'tadi. Uningdan boshqa Urumchi shaharlik va avtonom rayonlik davolash hodisalarini texnikalik baholab bekitish komitetining a'zosi, avtonom rayonlik meyib yetim bolalarni operatsiya qilib salomatligini asliga keltirish mutaxassislar guruhining muavin boshlig'i, avtonom rayonlik Eğiz boşluqi kasalliklarining oldini olish komitetining a'zosi, avtonom rayonlik sahiya nazorati oliy unvon baholash komitetining a'zosi, Urumchi shaharlik Eğiz boşluqi meditsina jamiyatining boshlig'i qatorliq vazifalarni o'tagan. 2010 yılı 9. ayda Xalqaro Eğiz boşluqi kasalliklari akademiyasining akademiki bo'ldi. Adalet Qasım hozirgacha 30dan ortiq magistr aspiranti, 5 doktor aspiranti tarbiyalab chiqdi. Hozir Adalet Qasım mutaxassislar ambarida kasal ko'rishdan sirt Şinjan Ahya Eğiz boşluqi texnik maktabining maktab mudiri, Şinjan Ma'rifat ayol korxonachilar tarbiyalash o'rnining maslahatchisi. Bugünkü programımızdaki aziz mehmoni bo'lsa, Şinjan Tibbiy Universiteti Eğiz kasalliklar bölümününki sabiq mudiri, tibbiy palla doktori Adalet Qasım xonim, qarshi olamiz. Assalamu Olur. Assalamu hammalarga assalam. Adalet bilan men 15 yilni oldi paranglashgan, ziyorat qilgan. Shu chaqda men harjatni yaxshi turibdi ekan. 15 yildan yoq harjatni yaxshi turadi. Bu intayin qiyin. Sebebi de prema. Ha. Çünkü mushunda qunchilarning ichilayotganini ko'rgandan keyin har qanday qilib xush bo'ldi. Demek boşta qunchilarning ichilganini ko'rgandan keyin Adalet'ninki kuchqullig'iningki mevasi deb qaraymiz. Adalet'te demek tibbiy ilm navbatda sizningki hayotingiz deb aytsak bo'ldi, ha? Shundoq. Mushuni aytgan chaqda sizning mushu tibbiy ilm bilan shug'ullanib, mana shu hayotingizni o'tkazganingizni o'zingiz uchun nihoyat yaxshi tanlash bo'ldi deb o'ylaymiz. Albatta. Nima uchun? Birinchidan menimcha men bu kasbni sevib tanladim. İkinciden ben bu kesmin işler jarayonida acı ingrab yatgan bir bemorning angar xushal xo'ram ketganini ko'rgan vaqtimda uning qanchalik aktiv energiya qabul qilganligini balkim bu yerda o'tirgan bizning maktabdan o'quvchilardan boshqalarning ancha his qilmaydi deyman. Chunki odam degan bu dunyoda yashash deganning o'zi berishlash degan gap. Endi biz hayotimizni shu xalqimizga
biz azroq kuchimiz bilan ashlar yordam qila olishimizning o'zi bizga berilgan aktiv energiya bo'lib, shuningdan biz har qatim bir bemorimiz qo'shilib chiqib ketgan vaqtida biz qanchalik qo'shilib, ko'nglimiz ichilib, yashirib ketganimizni sizlar his qilolmaysizlar. Afsus, aksicha bo'lib qolsa, bizning qanchalik tugishib, shu bemorning azoblarini uyiga kirib, tanatqichilik yostiqlarimizga ko'z yashirib to'kadiganini uni nurg'un odam bilmaydi. Endi bugungi kunda men rozi bo'ldim deganimda, chunki men shuncha ishlash jarayonida asosan mutlaq ko'p vaqtlarda bemorlarimning xo'shalib chiqib ketganini ko'rdim. Taki mana hozirgacha men janubga boray, shimolga boray yoki mening kasbdoshlarim, xizmatdoshlarim nega bo'lsin, shu bemorlarning seg'inib adolat doktorga salom danglar degan shu bir salomni meni xo'sh qilib ketdi, gullantirib ketdi. Demek adalettemdeki bayanlardan şu narsa iniq oldu ki, yani bir adamdaki hayatını nemi dep düşünüşü o adamın takdirinden ve turmuşunun qanday bo'lishini bevosita belgilaydigan narsa. Yani bayi adalettem etti, hayatning o'zi bir beg'ishlash dedi. Adalettem hayatını beg'ishlash deganlik uchun o'zining hayotini bemorlarga va azoblanganlarni qutqizishga beg'ishladi. Sizning dunyo qarashingiz qanday bo'lsa, sizning dunyoingiz ham shunday bo'ladi. Adalet Qasım tibbiy soatdan tunji chiqqan, yani eng dastlab chiqqan doktorlarımızdan birisi. Ondan başka doktorluktan tibbi sahadan çıkış bilan birga bizning jamiyatimizga, ijtimoiy jamiyatga ta'sir ko'rsatgan shaxslarning birisi. İzchil turda o'xshamagan so'rinlarda o'ziniki fikr ko'z qarashlarini bayon qilgan. Adalettemning hayoti undaq oddiy ravon bo'lgan emas, balki nurg'unlagan o'ng'ishsizlik va tirishchiliklarni yengish badlik ekan. Shunga biz adalettemniki mushu xil turmush kechirmishlarini asos qilgan nuqtada bir nutqni olsa qanday deysizlar? Assalamu alaykum savaqdoshlar. Bugun hammanglarni ko'rib men bak xursand bo'ldim. Chunki odatda bizningki jamiyatimizningki taraqqiyotida bunda bir doli bor, bunda bir haqiqat bor. U bo'lsa bir millatning istiqbolini ko'raman desang, shularning yoshlarini ko'raydi. Bir davlatning atisini bilaman desang, ashlarning yoshlarininki fikr qilishini anglab baqtaydi. Endi bugun haqqasinglarning shunday go'zal chiroylarini, shunday ruh o'tag'ini ko'rib, sizlarning chiroylaringlardan bir xil yanada xotirjamlik, xushallikni his qilyapmiz. Bugun sizlar bilan fikrlashish, aqllashish meningcha bu har bir insonga tava bo'ladigan baxt emas. Shuning uchun men bugun o'zimni intayin baxtli his qilman. Ikkinchidan, biz muallim bo'lib qolgan odamlarning odat haqlar birisi artist qilmaydi, birisi muallim qilmaydi deydi. Nima uchun deganda artistlar butun dardini naqsha usulidan chiqarib yetadi. Biz dars o'tish jarayonida dardimizni chiqarish bilan birlikda sizlar bilan aloqa qilish jarayonida, yoshlar bilan aloqa qilish jarayonida sizlarning yoshlig'inglarni o'g'irlaymiz. Shunga biz qeyrishni olmaymiz, ham qeyrmaymiz. Qo'shilamizlar, qo'shilmamizlar. Men o'zimninki beshimdan o'tgan kunlarni azroq sizlar bilan fikrlashib baqay. Chunki bizningki yashagan davrimiz sizlarning ba'zilaringlar anglagan, ba'zilaringlar anglabmi baxmagan davrlar. Masalan biz madaniyat inqilobidan shunday bir qalayimqonchilikni yoshlar deb bilsam, ba'zilari faqat tushunmagan holatda mursini ko'tarib qo'yib chiqib ketadi. Uning oldida bo'lgan ocharchiliklarni bir kunga xusumuz osh, bizniki kiyimlarimiz bag'ansir cho'ngib ketganda bizning belvaqlarimizning teshadigan teshishlarni ko'paytgan vaqtlarimizni sizlar balki anglabmi baxmagan. Endi yangi ozod bo'lgan vaqtda bir tal qarindosh, bir tal daftar uchun biz shu hozirgi tantarbiya maydonidagi yerdan hozirgi yangilikdagi kelib bir tal daftar, bir tal qarindosh piyoda chiqib ketganlarimizni tasavvur qilolmaysizlar. Shuning uchun men faqat qisqartib, biz o'rta maktabda nima ko'rdik, oliy maktabda nima ko'rdik, jamiyat bizga nima tarbiyaladi, shularni ozliq deb bilsa bo'ldi deyman. Men shaxsan shu bizning oila Urumchiga ko'chib kelgandan keyin bizningki hozirgi Shinjongda shuning udliq to'g'ri kelgan 20-boshlang'ich maktabda o'qigan. U vaqtida bizning Shinjong bo'yicha 20-boshlang'ich maktab nihoyatda yaxshi maktabdi. Chunki u maktabning yaxshiligining alohidligi nima deganda, shu vaqtlarda 50-yillarda ular o'xshash bo'lmagan madaniyatning bir o'rinda mujassamlashishining kelgusiga bo'lgan taraqqiyotini bilgandek, u maktabda 3 tillik sinflar ochilgan. Ya'ni Uyg'ur sinf, Xanzu sinf va O'ris sinf. Shuning uchun biz kichigimizdan
2 soat darsdan keyin tanarkatga chiqsash, bizningki muallimlarimiz o'xshamagan 3 tilda so'zlagandan keyin biz ondan tanarkat o'ynashga boshlagan. Men buni nima uchun bunday muhim nuqta qilyapman deganda, bundan keyingi hayotimizda biz nurg'un o'xshash bo'lmagan madaniyatlarningki bizga xuddi kelkundek beshimiz kelgan vaqtlarda biz tik turib ketdik. Chunki biz kichikkina vaqtimizda o'xshash bo'lmagan madaniyatning bir odamga bo'lgan ta'sirini qanday bo'ldigini, uningdan qanday ilg'orlikni o'rganish yoki bo'lmasa biz bilmagan narsaga qanday taqobil turishni bizga 20-boshlang'ich maktab o'rgatgan. Onundan keyin men to'liqsiz o'tirg'i chiqqanda, hozirgi Urumchi shaharlik 14-o'ttira. Shu maktabda o'qigan vaqtidami, bizning maktabda dastlabda biz qizlar maktabga kirib o'qigan vaqtimizda, u maktab faqatla qizlar o'qiydi. Bir o'g'il bolaning chiroyimi yo'qdi. Uzoq o'tmasdan bu qizlarni nuqul o'qitish toza to'g'ri bo'lmaydi degan ideya bilan bizning maktabga 5-o'ttirdan va shu vaqtdagi Urumchidagi Darlitamdan o'g'illarni kelib bizni aralashtirib o'qitganda, rostini aytganda biz dastlabda buni qabul qilolmadik. Hatto tanaffus bo'lgan bo'lsa o'g'illarla gap qilmaymiz. Uzoq o'tmasdan bizning qizlar maktabini 6-o'ttira maktab o'zgartgandan keyin yenimizdagi to'liq o'ttira maktab, Hanzo maktabini aralashtirib, yana biz o'xshash bo'lmagan madaniyat mujassamlashib o'qiydigan bir maktabga kirib qoldik. Shuning bilan biz shu vaqtida yana qaytadan o'xshamagan madaniyat, o'xshamagan til bilan biz shu yana yosh vaqtimizda aralashdik. Undan keyin bu madaniyat inqilobi bo'lib ketdi. Men oliy maktabda o'qisam-kan, men cho'ng bo'lsam-kan, men jamiyatga qo'shilsam-kan degan hamma go'zal tushlarimiz, shirin tushlarimizning hammasi nobud bo'lib, yezig tushdik, dehqon bo'ldik. Bizning bağa yerimizda ketmani egiz ketib, dang'at atsak, u ketman beshimizga to'ng'it tegib, peshamiz ishib chiqadi, yana qattiqligida. Hozir aydirib berib baqsanglar, naq shu biz yezig tushgan rayonlarda. Shu kunlarni o'tkazgandan keyin yana hukumat qaytadan o'qish fursatini qilganda, chunki men to'liq o'tirib, to'liq o'qiganligim uchun shu vaqtga imtihonda Xinjiang bo'yicha birinchi bo'lib men Shanxayga bordim. Shanxayga borsam, ularning butun tili Shanxaycha. Men biladigan klassik Hanzo tili yo'q. Hammasi ham Shanxay tilida so'zlaydi ekan. Chunki Shanxay 2-Yishuan faqat Shanxay shahar ashqar maktab bo'lganligi uchun mamlakatning boshqa rayonlaridan o'quvchi olmaydi ekan. Shu biz borgan yilimiz birinchi qitim mamlakat bo'yicha o'quvchi Xinjiangda 3 olibdi-ku. U 3-dan keyin 2 Hanzo birisi men. Biz 3 aylan berib o'qidik. Endi bu Shanxay tilida mening Hanzo saboqdoshlarim bilmaydi. Biz o'qidik. Qishdagi so'qda, so'qning dadida biz qaynoq bodilga qaynoq sakib o'rnimizni sap qo'yamiz. Diqqatsizlikdan hilqla chiqilib ketsa, kecha buzning ichida yotamiz. Sinfga kirib vaqtida cho'qim konspekt yozishimiz kerak. Konspekt yozsak, qalbimizning ichidagi siyolar to'nglab qoldi. Istirib o'qigan. Ashunda qilib biz u yerdagi o'qishni putirib Xinjiang qaytib keldik. Qaytib kelgandan keyin men bizning Yishuanga xizmat qilib birinchi anglagan gapim, sen o'qiydigan kasb yo'q, tishni o'rgandingmi, chekin tishni o'rgandingmi? Bu haqoratlarga chidag'il bo'lmaydi. Chunki biz Shanxayda o'qiganda 2-Yishuandagi Eg'iz kasallik fakulteti degan bu mamlakat bo'yicha dongliq kasb bo'lib, biz shundaq sharoitda bu Eg'iz degan g'oyat mukammal kasb deb kelsak, bu hech kim ko'z kelmadi. Bizning doktorxonaning Eg'iz kasal bo'limi degan u hech kim ko'z kelmaydigan, faqat amalning yo'qligini qurib qo'ygan bir bo'limga bizda bilimlarda ishlaydiganlarning mutlaq ko'pchiligi bu kasbni o'qimaganlar ekan. Bizningki ishlatadigan narsalarimiz o'ng'i dastak, so'ng'i piqiraydi ekan, so'ng'i dastak, o'ng'i piqiraydi ekan. Kishilarning hammasi var-vur jarjur bir kishi zamas qilg'icha kishilarning yig'ildidan shunday bir kasbga. Endi ishladik, tirishdik. Ashundaq sharoitda 100% kuchimizni chiqardik. Oxir bugungi kunda mana bizningki Yishuanning bolalarım o'tiribdi. Bugungi kunda biz kliniklik davolash bilan parallel yashaymiz, shundaqmi? Chunki kliniklik davolash Xinjiangda 60 yoshga kirdi. Bizning fakultetimizda biz 20 yoshga kirmadik, biz endi 13 yoshga kirdik. Shunaqa deyman. Ammo bizning hozir qilayotgan tadqiqotlarimiz, bizning tarbiyalagan odamlarimiz dunyoga tetib yashayotdi. Bu pozisyondagi aniq demoqchi bo'lganim nima degan vaqtda har qanday ajr javobsiz qolmaydi. Har qanday tirishchanlik cho'qim o'zini isbotlab mangdi. Shuning men o'ylayman, mening umrim asosan shundaq o'tdi. Shuning savoldoshlar bu gaplarni sizlarga deyish orqali sizlarning sharoitinglar bizning sharoitimiz qaraganda 1000 assa 10 ming assa ortiq. Shanxayga borganda biz 12 dan bir yotoqda o'tirdik. Endi hozir menimcha oliy maktablarning hech qaysida 12 dan bir yotoqda yotmaydi. Maqsad nima? Bizning maqsadimiz turmushdan rohatlanish yoki bo'lmasa boy yashash emas, balki shu Shanxaylikdagi bo'lgan bilim, ilmni ilib o'zimizni qo'sqiga to'plash.
Şoňaşka men davamlıq deydiğim, ben bu işte kimge rahmet deymen. Bana şu fırsatını yaratıp bergenlerge rahmet deymen. Şu fırsatını yaratıp bergende men kolumdaki iktidarını jary kıldırdım. Okuguçylarım, menin kasıpdaşlarım, hizmetdaşlarım baslaştı. Etrafımızdaki cemiyettekiler bizni tip etmedi. Şunun için biz bugünkü günni qo'lga keltirdik deb o'ylayman. Adalettemdeki muşu xil ro'yi bizning jamiyatimizdagi yoshlarga izchil ta'sir ko'rsatadi. Menimcha olimniki bilimidan boshqa uning ro'yi eng muhim ta'sir qiluvchi nuqta. Shuning uchun biz bu shu adalettemdagi shu ruhni o'rganishimiz kerak. Hammamiz bilamiz, adalettem Ahmetcan Qasimi efendimning qizi ya. Balki ba'zi yoshlar bilmasligi mumkin. Assalamualaikum, adalet malum. Ben sizden özlüksüz ügünüvatkan bir səbi notu buluşuptum bilen. Siz hazır kadar təbliğatkan barlıq okuqçılıq vakaltan ben sizge tövende özümdeki âli ihtiramımni otluk salmamni yollayman. Rahmet. Rahmet. Adalet malum. Yaşlar özünki sapasını östürüş için özlüksüz toxtumay ügüniş gerek. Endi biz bundan keyin özümüzdeki aile turmuşini kuruşqa to'g'ri kelyapmiz. Endi biz bundan keyin qanday qiladi özümüzdeki kasbiy ham özümüzdeki ailemizdeki muqimligini qo'g'dashni birlashtira olamiz. Mush to'g'risida bir o'zingizning ko'z qarashlaringizni biz bilan bahrlangan bo'lsangiz. Rahmet. Rahmet. Hazırkı zamanda mesela bizim Uygur cemiyetindeki ailelerde tamponsuzluk eğir. Tamponsuzluk eğir buluşunu biz gözümüzden görüp dururuz. Lakin bizimki mahir kızlarımız ve işçen jigitlerimiz bir niyet bir maksatta özünün en yukarı seviyedeki sapası bilen bu aileye hem biz ortak güç toplaganda bizimki kesbimizde mi ilgilileş buldu, ailemizde mi muhimlik buldu. Bunda demekçi boğunum, hazır cemiyetimizde mundaq bir hata iqim ba. O bulsumu kızlarını okutup nem kıldı, kızlarga meblag salmasak mı buldu deydi. Hata mı? Bir cihatını etqanda toğri yeri bu ba. Nima üçün degende kız bal degen haqnaqa deme. Şundaq mı? Ajda qudunbaqni çelip ata-onalar özlerimiz kolumuz bilen haqqı soğuk beribimiz, haq akitidu. Ama ikinci cihatını etqanda aşu kız Meyli o qaysı ailede yaşasın, kelgüsüde şu aileninki perzentlerinin anısı buludu. Şunun için akıllık kınanılar, akıllık jigitler en sapalılık kızlarını tarlaydı. En sapalık, en bilimi var, koludan en iş geldiğin kızlarını tarlaydı. Bu kızlar, mesela sizler Ali mektepte okudunlar, yancısını okudunlar, yani izdendinler, nurgun işlerini kıldınlar, mesela sizler şu. Senin keçenler yok, gündüzünler yok, hitinler yok, bayramınlar yok. Ama sizler özünlerini mükemmelleştirip bağlılar. Gerçi görünüşte öyünün işleri sal hamdek, bazı işlerini sal bilmegende kığınımız bilen kanç sapası yukarı kız bala, o kazan bir şey çıkkanda çokum tamakını en kısa vakti en küspetlik italaydı. O balısını yine bağında, aşı balısını en pakiz, en ritimlik ağırtmayı çoğulalaydı. Hem de en mühimi, aşı sapalık ana, şu aziz kınanısıga, yaki şu köyümcan yoldaşıga en sapalık sağlam balını tuğup bereleydim. Şu noktada netkanda, ben bütün cemiyet okugan sapasını kütegen bilimlik, noç kızlarımızı kat hürmetlep, şu kınanlarının aldığı bağında izzetlep, hürmetini kılıp, bularının koskudaki omçadan toluk paydalansa, o bir millet için həsirlep töhüp koşkan buldu. Endi şundak bir şarayatı erişelgen kızlar, özlerinki kən qosaqlığı, yuqori dereceli bilim seviyesi ve yuqori sapası, yuqori ahlakı bilen o aileni çoğun qoğdap qalalaydı dep işidime. Elbette bu yalğız bir şu kızınki yaki şu qinanның işi emas, aldı bilen şu kızның sapası yuqori buluş bilen birlikte şu kızını öyüge başlap kirgen jigitlerning mu vazifesi. Çünkü eğer sen üzen ağan ayalını altın desen o altın, göher desen o göher, ahlat desen o ahlat.
Demek bundaq bo'lish uchun bizning yigitlarimiz shu qizlarning sapallaridan o'rganib, shu qizlar bilan teng mang'alasa, bu aileler bizning millatimizning, bizning xalqimizning, bizning go'zal vatanimizning texnik go'zal bo'lishiga to'p qo'shalaydi deb o'ylayman. Rahmat. Her birimiz özümüzün ailede şu şahsiyetlerden, şu melikelerden yaşamamız gerek. Aldı bilen özümüzü hürmet kılışımız, karşı tarafımızı hürmet kılışımız, atalar hürmet kılışımız gerek. Aslında bu anda menanda o bakıt çokum siz gideve. Onu hiç kim tatıp alamaydı. Assalomu alaykum Adalat opa, yaxshimisiz? Men Tibbiy universitet o'quvchisi Muyassar bo'lman. Am sizdan so'raydigan bir savolim, hozirgi bir qism yoshlarda o'rganish qizg'inligi, o'rganish nishoni ham umrlik orzu qatorliq jihatlardan nihoyat osonlik bo'shab ketadigan, bel qo'yadigan xohishlar mavjud. Unda xuddi biz qanday qilsak reallik bilan orzuni ham hozirgi muhit bilan nishonni birlashtira olamiz, ham natija qozona olamiz. Shu ozroq bizga maslahat bergan bo'lsangiz. Endi aldı bilen ben oylayman, bugün meşeye gelgen ballarının hemmisi eğer özünü mükemmelleştirişini arzu kılmagan boz kemeyetti. Şunda kodayım. Bir muşu Şinjan balla jonluvatı tarım gonçaları edip. Şunda kodayım, sizler okup çoğungan sizler. Şununla bir parça makale vergen. O makalanın mezmununu, mavzusunu Abdülhakim Hasan koyup ben üzem külüp ketkendim. Ballarım analarınlarının kucağından düşüp gittiğinlerdi. Demekçi boğulun biz anılarımı ballarımızga qandaqdır мәңгі muşundaq ananın qoyunda yaşaydigan turmuşunu baxş etadigandak terbiyeleganligimiz için bizning ballarımız ali mekteplerge chiqqanda yoki jamiyatga chiqqanda taqib qo'yganni ko'taramaydigan bo'lib qoldi. Unda bo'lmasi kerak. O'g'il bola degan o'g'il bola, qiz bola degan qiz bola. Endi bunga nima sababchi bo'ldi? Bunga albatta bizning nuqul tarbiyamizdagi yetersizlik. Şu ballarımızın jirahını görüş iktidarını terakki kıldırmaganlığımız oldu. Şunun için ben oylayman, bizni atanımız мәңгі bakmaydı. Bizning şu mekteplerde bizge yeşil çırak yandırıp bergen ustazlarımız mı kap kaldı. Bana sizler cemiyet çıkış aldı tursizlar. Cemiyet çıkan günden ertesiler özanglarının kançılık eğircik bayrağına basqanını hazır mı es kılışkı başladılar. Endi biz şunun için okuş, terbiyeliş jarayonida biz özümüzni rahat turmuşqa Bəxsadatga emas, balki jafoga chidashga otivatsak, tarbiyalavatsak, shu vaqtida bizga kelgan baxsadat nihoyatda tatliq bo'ladi. Shuning uchun bugun men demoqchi bo'ldim, sen bu yo'lni tanladingmi? Shuni cho'qim mengib natija qozonishtirishimiz kerak. Bizda Uyg'urlarda bir gap bor, yog'daq otga mingashsan ko'tumag'ir demaydigan. Bilamsizlar shu gapni? Biz oliy maktabga keldik. Issiq uyimizni, chiroyli opimizni, yumshoq lag'minimizni, o'xshagan atkinimizni tashlab Urumchiga keldik. Keldikmi? Endi qaqshimayli. Kitobni o'qiyli, shu bilimninki eng cho'nqur yeriga negiziga berishga tirishayli. Bizning bilim doiramiz qancha cho'ng, bizning o'rganganimiz qancha cho'nqur bo'lsa, kelgusida jamiyat bizga cho'qim quchog'ini ochadi. Rahmat. Aşında qiyinchilik yengib, Şanxaydan iborat bilimninki bir bulug'i bo'lgan Şanxaydan iborat aşında shahardagi shu ustozlarning eng inchki narsalarni biz tirishib ilacı bas sümürüp ağalığımız için bugünkü günde biz Şinjan Tibbiy Üniversitesi'ne gelip yok bölümünü bağ kılıp, bağ bölümünü terak kıldırıp hazır biz klinikli davalıştan kılaldık. Demekçi bu kılım cepat atmasak bizge hiç kandak edi, halavet yok. Biz yaşlarımızda biz kandaktır, bizge bəxt mensup deyimiz, doğru. Biz bəxtke bugün erişmeyimiz, biz mektepten çıkanken erişimiz. Bulup mu bazı okuguçular undak sebeplerle derslerden, imtihanlardan ütenmeydi. Endi imtihandan o'tamaganlik degan u majlislarning asosi emas. Men bir gapni qilib beray, kulib ketmanglar. To'liqsiz putaganda to'liq o'tirg'i chiqadigan vaqtida meni to'liqsiz yana bir yil o'qi dedi. Men yana bir yil o'qiysan degandiki, men maktabdan to'liq yolvorib yurib, men qayta imtihon berish fursatini talab qilib, men qaytadan imtihon berib, oralla 60 nomer bilan to'liq o'tirg'i chiqdim. Ammo bu alam yuragimni hozirgacha men unutib qolmayman. Şu bir yazlık tatilde ben hiç kandak yerine çıkıp oynamaya özem kulup selip solu verip Hanzucu öğrendim. Akşamları küçükken havaya talakışsam kolumu bir tal yağaşmaya yerine Hanzucu kat yazdım. Aşında kılıp ben şu bir tatilde Hanzu dilden kesip yetişip Goya'ya çıkan vaktimizde ben yetişip okudum. En toluk oturduğum 3. yılı okuş bitegende benim Hanzu dildeki neticem Şinjan boyunca en toluk numaragan ben. 100 numara bilen ben Ali Mektep imtihanda ötüp ketken.
Acaba poğaça muallimke deyişinler mümkün. Ama ben poğaçalık kımıdım bu raks. Ben şu vaxtda düşündüm ki ecir o hergiz sizni yerde koymaydı. Tirişçanlık hiç kaçan sizni harkımaydı. Tirişçanlık degen bu bizdeki bibaha gühürümüzken. Tirişçanlık degen bizning baxt saodatimizning yıldızıken. Tirişçanlık degen bizdeki beşimizni kötürüp jurdigan bizning g'ururumizning en çoğun uğutu eken. Şanışqa savaqdaşlar. Ben çoğum tirişni hammalarga bek tavsiye qilman, azizlarim. Sizlar yoshlardagi o'z mustaqil yashash ro'yining kamchil bo'lishida ota-onalarning mas'uliyati bor deb qaramsiz. Shu savolga bir javob bergansiz. Bola tarbiyalash masalasi bu dunyoviy masala. Shunday qo'yayman, ha? Bu nihoyatda dunyoviy masala. Ammo taraqqiy qilgan allarninki ko'z qarashi bilan bizningki bo'lib bu Shinjongdagi ota-onalarning ko'z qarashida farq bor. Masalan, buningdan 10 necha yil ilgari deyman. Yaponlik şu yaşlarını terbiyeleş bir teşkilatının adamları bir top ballarını ekilip bizden Şinjan'daki ten yaştaki Hanzu ve Uygur ballarını özlerinin balları bilen tekli makan çölde mangızdı. Ulağa su bədi, yaydığanğınan bədi, mangızdı. Ata-analarımı ballarını mesil çıkmazlık için bular bilen ten mangdı. En ahırga menzilge yetken vaxtıda bütün Yaponluqның balları pütleri işip ketken, kızık qumda köyüp ketken, kalpukları degen doğrayıp ketken, qo'saqlarning açlığından yığlab ketken, özünün yükünü götürüp yattaq yetip geldi. Endi bizningki Şinjanlık yoki bu Jungolik ata-analarninki balları ata-analar bu mashinaga chiqib olganligi uchun shu taklif makonning ma'lum oralig'ini kezib o'tish nimasiga bizning ballarimiz bu imtihondan o'tolmagan. İkinci bir mesele bu şu 80 yılların ahır 90 yıllar bo'lsa kerak. Bizning oliy maktab bolalarının hammasi harbiy mashq qilish boshlandı. Hammanglarni qilib baqdinglarku deyman. Ha? Harbiy mashq boshlangandan keyin bizning telefonlarimiz u vaqtida qo'l telefon yo'q, BBG bor yoki bo'lmasa uyimizdagi muqim telefon bor. Telefonlarimiz jiringlashdan to'xtamadi. O telefonlar kimlardan keldi desa, ota-onalardan keldi. Ularninki talebi nima deganda, "Atlikka mening bolam harbiy mashq qatnashir ekan, u aptapda yiqilib qolsa men bo'lmaydi. Shuningga bolamga og'riq degan ispravkani yozib bersangiz. yoki og'riq deb buningga bir isbot bersangiz, yoki bo'lmasa sinf mas'uliga men mening bundaq bir nimamninki bolasi sen harbiy mashq qatnashtirmasang deb iltimos qilsangiz" degan telefonlar ko'p kelib ketdi. Hem savaqdaşlar şu vaxtda mening yuragim bak ağırdı. Meni çoğanda aşı balalarning 10 kunlik harbiy mashq qatnashishining o'zini baxt deb bilishimiz kerak. Chunki shular shu 10 kun jarayonida o'g'illarimizni tiktirishni, qizlarimizni jafoga chidashni o'rgatadi. Ammo bizning ota-onalarimiz telefon berib, shuningdan bir xoli qilsang dedi. Ama endi mening pozitsiyaimni bilsizlar, men uningga hargiz ha demayman. Ba'zilarning ballarını chaqirib kelib, "Naring og'riydi desa, mening ham yerim saq, biroq men qatnashmaydim." Ota-onamiz bizni bu dunyoga keldi. Biz ularni ayblashga haqqimiz yo'q. Lekin jamiyatdagi undaq qishlar ota-onamizning beshini aylantirib, bizni undaq degan vaqtda bizning ota-onalarga tarbiya berish mas'uliyatimiz bor. Chunki sizlar oliy maktabda o'qidinglar, o ota-onalar balki oliy maktabning yuzini ko'rmakdadir, oliy maktabning busuqsini deb baxmagan odamlar. Shuning uchun bolalar o'zimizning irodasini kuchaytirish bilan birlikda ota-onamizga ta'sir ko'rsatib, ota-onaning quchog'idan tushib ketini. Hozirgi jamiyatdagi yoshlarning ash kuni 23 kunda ajrashib ketdi degan bir gapni angladim. Ash 23 kunda bir oilaning buzilishining sababi nima deganda, bu yoshlar ota-onaning quchog'idan bak uzoq turib ketgachga, ularga mehr muhabbat shu ota-onaning quchog'idan boshqa yerda his qilmaganlikdan bo'ldi deb tushundim. Adalet malum yaxshimisiz? Üzlüksüz tirishib, mana nurg'ulg'an natijalarni yaratibsiz. Malum mening demoqchi bo'lganim, mening so'ramoqchi bo'lganim, malum zot qanday bir ruh sizga ta'sir qilib, shu üzlüksüz tirishib, ya'ni shu hozirgidek natijalarga erishishingizga turtki bo'lgandi. Bunun sebebi belki bir neçe bo'lishi mumkin. Men o'zim tahlil qilsam. Birisi bizning oila tarixdan buyon ma'rifchi oilasi. Bu ma'rifchi bo'lganda konkret ma'rif qilmagan bilan jamiyatga o'qituvchi bo'lgan. Shuning uchun bizning kichigimizdan quduqimizga kirgan gap
Çokum okuş gerek. Benim kiçigimden bir alayetligim ben kitap okuş, heveskar. Şunun için kiçigimden benim vücudumda bu ot yeniğilik. Çokum okuş gerek. Ama şu vaqtda mening kallamga bir narsa singib ekan. Har qanday bilim u o'zingning bo'lmasa, xalqning bilimi uzoqqa bormaydi. Ashundaq bir narsa ishqib iloji bor, xalqning bilimini iloji bor o'zimizning qilishimiz kerak. Chunki bizning nurg'un bilimimiz kitobdan keldi. Endi o'zimizdan qilgandan keyin uning bir sababini izlab topganda u bizga eng mukammal yordamchi bo'ladi. U sizning keyingi natijalaringizga, xalqi oldida obro'ga erishishingizga, xalqingizga texmi cho'nqur haqiqiy mulozimat qilishingizga u yildiz, cho'nqur yildiz, u sizningki buningdan keyingi butun umringizdagi sizga hech qanday odam sizdan tortib olmaydigan bir hamroh. Shuning uchun men qoidadan beshimni ko'tarib o'qishga intilganligimdan pushmon qilmayman. Endi bu yerda bir ozroq bir maxfiyatlikni deb beray. Men Shanxayga o'qishga borganda mening kichik bolam 7 oylik beshikda qolgan. Men shu 7 oylik bolamni beshikda tashlab oilaliklarga ketib, meningki karotimning ustida bolalarimning rasm chaplaqliq, mening kunda ko'zimdan bika olib qolsam ko'z yosh qurmagan. Chunki o'zinglar bilsizlar, bola degan ona uchun u nima u? Uni men tashlab qo'yib kelganim uchun qattiq pushmon qildim. Lekin mening esidadim, agar men atugin kuchli ona bo'lsam, bolalarim baxtga erishadi. Agar men ojiz ona bo'lib qolsam, bolalarim baxtsiz bo'ldi deydigan mushundaq bir kuch bilan men o'qib ketdim. Rahmat. Assalomu alaykum, Adalat muallim. Men Tibbiy universitet qanunchiligidagi ahyo kasbiy texnik tarbiyalashmoqchi bilan olimjon bo'laman. Hamda hozir mushu yoshlar bo'lsin, mayli cho'nglar bo'lsin, hammalar qiyinchilik uchrab turibmiz. Hamma kishilar uchrab turdi. Hamda hamma odamlarning qiyinchilikni taqobil turish nimasi o'xshamaydi. Hamda siz mushu hozirgi zaman kishilarimizning qiyinchilik taqobil turishiga qanday qaraysiz? Menimcha u qiyinchilik bizni qo'rqitib boqadigan bir biz kichik vaqtimizda bo'ji keldi, bo'ri keldi deydik. Shunaqa deyman. Shu bo'ji o qiyinchilik. Biz undan qo'rqsak, u bizni qo'rqitadi. Ammo biz undan qo'rqmasak, u bizdan qo'rqib qochadi. Shunaqa qiyinchilik yo'liqdan degan gapga men hayron qolman. Masalan, bizningki ba'zi tarix shunday bo'lgan. Ma'lum bir o'quvchimizni ishkirga avatsa, u ota-onalari hali boshini akib oldi. Akib olgandan keyin men so'radim, "Nimishga akib oldinglar?" desam, "Balam tamoqdan qirilib ketib, oshqozon og'rib qopti" dedi. Shundan men bu ayoldan so'radim, "Sizning balangiz borgan o'rinda odam yashaydigan yamika yo odam bo'lmaydigan yamika?" desam, ochiq kelib ketdi. "Nimandaq gap qilsiz?" deb. Men dedim, "Qiyinchilik bo'lsa, masalan men Shanxayda 3 yil o'qidim, Bejingda 1 yil jinsho qildim. Men 1 yil jinsho qilish jarayonida tamoq yo'q. Nimishki yo'q deganda men ishlagan doktorxona Chamminninki Jungo Yaponiya doktorxonasi Bejing Bepaqalla bormaringlar. Shu doktorxonaning biqindi bo'lib, u atrofda na Tungan oshxonasi, na Uyg'ur oshxonasi hech nima yo'q, ajna bir rayon. Endi ashada men 1 yil shu qilishda men degan shu bizning kasbni tashqi kesildi dedim. U bizning qilayotgan kasbimizning vaqti yo'q. Masalan, men 12 tomoq yeyman, 5ta ishdan tushmaydigan yolg'on gap. Biz aprasak bir chiqib kelsak, balki 4-5ta tushimiz. O vaqtida yerimizdagi Jungo Yaponiya do'stlik doktorxonasining Tunganlar ichpagan oshxonasi tomoq qolmaydi. Shu 1 yil jarayonida men nima yedim? Kunda yeydiganim bir mo'ma. Yoki bo'lmasa uydan avatgan bir tal non. Endi uning bilan o'rtug'ul bo'lamdi, bo'lmaydi. Yerimizdagi do'kondan xom tuxumni akirib qo'yib, kasallar tomoq isitadigan yerda munchalik ko'rda tuxumni pishirib, atdiganda hali xaltliq sutdan birini ekilib, ashuna bilan choy ichaman. Tushda bir buloq go'amanni shu suvga tashlab, uni yana shu tuxumni chiqib, yana shu pomidorni to'g'rab silib, kunda tushda yeydiganim go'aman. Hozir so'zmen debsizlar. Go'aman va tuxumdan taraqqan ashundaq bir narsa. Kechdi bo'lsa, heyliq sutga ozroq choyni demlab, aralashtirib, shu qo'limdagi yajig mo'ma yoki non yoki bo'lmasa Tungalarning oshqoldirini akib olgan har xil yeydigan nonsimon narsa. Ashuna qilib to'p-to'g'ri 1 yil turdim. Qiyinchilik kiramdi. Kirdi,
Chunki bizning eng avval uchraydigan qiyinchiligimiz shu. Men shu vaqtida his qildim, agar men qiyinchilik deb ketib qolgan bo'lsam, men ketsam bo'ladi. Chunki u vaqtda bizning doktorxonadan cho'qim sen jinshoq borsa deb avatgan emas. Men o'zim men berib mukammallashib kelmasam bo'lmadi, mening bilim doiram yetmadi deb bo'lgan. Shuning uchun men cho'qim o'zimning lavzida turishni bilishim kerak deb men turgan. Demak biz qiyinchilik bilan lavzida turish deganni birlashtirsak, u qiyinchilik biz uchun cho'qim yengilib ketadi. Qiyinchilikning oldida biz bir qadam chekilsak, qiyinchilik bizni 10 qadam qachatlaydi. Şoňlaşqa alimcan sen özüňmi beşiňden çykyşlarny ötközgen bola. Men işinime biz o qiyinçylyktан qo'rqmaganlarga g'alaba mansub. Şoňlaşqa qiyinçylykny çokum yeňiş kerak. Yengil bolady. Bu qiyinçylyk yalğız sana yoki man kelmeydi. Hemmimizge keldi. Qandaq pozisiya tutamiz. Mesela bizning doktorxonamizga ne professorlarimizning ötmüşünü öğrensiniz, hatta birisi bana şunda degenti. Ben ma'lum şehirden şu ürüm çekip okuyduğum vaktimde ailemdeki qiyinçılıkların çoğunluğundan benim iki putumdaki çoqa iş kıldı. Paypığım yoktu. Ben kelgen vaqtda bizning maktabdagi qizlar degan meni zangli qilib, hech kim bana gap qilib unmaydi. O'g'illar meni arg'amaydi. Ben degan kunda akşamızda yatak kirib bulduk yig'laydim. Amalim yok. Çünkü mening o'xshash cho'qiyim bo'lgan emas, mening ota-onamning men cho'qayib bergidek iqtidor bo'lmagan. Meni hukumat o'qitdi. Mana men bugungi kunda har qanday vaqtda qiyinchilik va bolalarning qiyinchiligini hal qilishga men tayyor. Mana mening har oyda bunchalik pulni men bolalarga bermay. Chunki mushu bolalar men ko'rgan shu yakpay cho'qayda, ikki xil cho'qayda maktab kelmisi ekan deb arzu qilaman degan saboqdoshlar. Shu qiyinchilikmi, qiyinchilik emasmi? Naq aşı ustazning gaplari nurg'un vaqtlarda mening o kishi o'lib ketdi. Nurg'un vaqtlarda aşı kishininki shu gaplari isim kelib qoldi. Demak, agar shu vaqtida men yakpay cho'qaylar keldim, ma qizlar meni ko'z kelmadi, ma mening kasbdoshlarim ko'z kelmadi, mening muallimlarim, o'quvchilarim meni arg'amdi degan bo'lsa, u balkim chekinib ketgan bo'lsa, shu dehqon bo'lib, umr dehqon bo'lib o'tgan bo'lib ketdi. Ammo u doktor bo'lganki, qo'lidagi oliy hunar bilan o'sha nurg'un dehqonning nurg'un ingrab turgan bemorning masalasini hal qildi. Nurg'un qiyinchiligi bor kasallarninki doktorxona bilan deyishib, nurg'un pulni azaytib, nurg'un odamlarning chiroyiga kulki ato qilib yo'lga solgan. Adalet malum yaxshimsiz. Ben Yaşarek Yelog'an Arzugul. Bugün intayin ahmiyetli leksiya bo'ldi deb qarayman. Intayin cho'nqir ta'sirotlarga erishdim. Hamda oxirida sizdan bir savol so'rasam, ana pishqadan ma'rifchi bo'lib turgangiz bilan bizdek oliy maktab o'quvchilarini, andan yoshlardan qanday kutadigan arzu-umidlaringiz bor? Andan biz bu raqobat to'lgan davrda biz o'zimizni qanday tayyorliklar bilan yuz kelishimiz kerak deb qaraysiz. Rahmat. Rahmat. Endi men o'ylayman, agar bizning yoshlardan kutgan umidimiz bo'lmasa, bu kep o'tamaymiz. Shunday qo'ymayman. Ben bugün ekran ve sizlarning oldinglarda shunday bir bu savolga mundaq javob bergim kelyapti. Dastlabda men bunday bir gapni qildim. Bir millatning atisi yoshlarning saposi bilan o'lchanadi. Esinglarda bormi? Bu gapni men ijod qilgan gap emas. Bu gapni yoki bir oddiy odamlar ijod qilgan emas. Bu dunyo taraqqiyotidagi cho'qim aksiomaga aylangan bir haqiqat. Çünkü her qandaq devlet yoki her qandaq jamiyatda kishilar bizga baho berish, masalan bizning Uyg'ur millati kishilar baho berish uchun hech kimni ko'rmaydi. Yoshlarimiz bilan 5 minut paranglashgandan keyin bizning millatimizga baho berib bo'ldi. Demak biz o'zimiz uchun, millatimiz uchun cho'qim sapoyimizni o'stirishimiz kerak. Birinchidan. Odamning o'z hayotida nurg'unlagan qiyinchiliklari bo'ldi. Endi tarixda nurg'unlagan donalar mundaq gap qilgan. Bizning oldimizda biz urushdan g'alaba qilgandan keyin ikkinchi dushmanimiz paydo bo'ldi. U nima deganda nodonlik. Qo'shilamsizlar? Menimcha qo'shilsizlar. Chunki bu gapni donolar degan. Endi hozir bizning jamiyatimizda nodonlikning nega tushganini hammamiz bilamiz-ku deyman. Bu nodonlikni nim bilan tugutishni ben uqmadim. Azizlarim, ben sizlardan umid kutmagan bo'lsam bugun kelmaydim. Çünkü biz bu yaşa geldik, biz bu nadallıkını tüketadiğinga endi aciz. Endi bu nadallıkını sizler tüketsizler. Sizler tüketsizler ve sizler tüketsizler. Endi bu nadallıkını tüketiş, bu tuğu bizim kolumuzda sizlerge ötüş gerek. Benim hakasınlardan ümit kıldığım nadallıkını yoktaylı.
Bununla bir ali mektepte okuş, yoki bo'lmasa bir ayda 2000 ko'y maosh olish yetmaydi, azizlarim. Bununla naycık kep kılıp ketidi. Şunun için ben sizlerden ümit kıldığım, çokum özüңләрнең kündəlik kitaplarını yaxşı oqыңlar. Kündə bizge bergen 8 saatlik ügünüş fırsatından toluq faydalanыңlar. Bu ügünüş degen çokum kitabımızın okuş emas, cemiyetli ügünüş. En mühimi çoğunqur tefekkür kılışını öğrenіңlər. Ali mektep hayatı adamның ömründeki en bəxtlik vakit. Senin hemminglar bir-biringlar savaqdaş. Men o'ylayman, dunyoda savaqdaşlıktan iyisi münasebet yok. Çünkü sizlarda hech qanday manfaat to'qinish yo'q. Hech qanday bir-biringlar bilan raqobat mavjud emas. Hamma narsaning oldida biz barobar. Mushu kunda biz yaxshi do'stlarni topaylik. Cho'nqur tafakkurdagi odamlar bilan aloqalashaylik. Bir qadam bir baslanga mamıq 1 santimetr urilgan bo'lsa, 2 santimetr ursam nima bo'ladi deb o'ylaylik. Qanday deysizlar, qo'shilamsizlar? Savaqdaşlar, biz hammamiz bilamiz, bu raqobat deganda hech kim o'zining o'rnini haqi bekalab bermaydi. Ama biz şu o'rindiqlarda o'tira oldik degan gap, biz şu o'rindiqqa layoqatli ish qila olganligimiz biz uchun o'tirmiz. Hech kim bizga bekadin beka qizilgulga akib taqab qo'ymaydi. Hech kim bekadin beka majushitaga chiqqan xinim demaydi. Hech kim bekadin beka voy Alloh shu demaydi. Her bir o'quvchiga, her bir insonga, her bir odamga, her bir kasbdoshga, her bir rahbarga bizning ta'sirimiz qolganligimiz uchun biz hozir mushunchalik o'ringa erişaldık. Hem de elbette mening sizlardan ümit qildig'im bizga o'xshashlardan 10, 100 ming, milyon chiqsa mumkinmi? Adaletem gayet yaxshi paralarni qilib berdi. Abi ham bir singlar so'rdinglar, shu qiyinchilikni biz qanday pozitsiya tutishimiz kerak dedinglar. Meningcha sizlar o'ylab beqinglar. Biz odatda 70 yoshlik ayolni momam deb ataymiz, ha? Demak, bizning oldimizda bir momimiz o'rtirib so'zlab berdi bizga. Demak, mana mushuning o'zi bizning qiyinchilikqa qanday taqobil turishimiz kerakligininki ko'rsatmasi bo'lishi mumkin, ha? Meningcha adolatamniki bu xil ro'yininki va bu jihatni ko'rsatgan tirishchanliklariniki yani ekranımız orqali taqilgandan keyin butkul jamiyatga ta'sir ko'rsatishini, yoshlarimizga yangicha ilhom va madad bo'lishini umid qilamiz. Ko'pchilik rahmat, kelar soni ko'rishaylik.